to'lovimiz to'lansa 70% 133 million bo'ladi. 12 oyga beriladi. Foizsiz bo'ladi. Tengi Bank hamkor banklarda avtokreditlar mavjud. Bank orqali ma'lumot olishda bo'ladi. 15 minutda minib olib ketish imkoniyati bor ekan. 30% li aksiya shu bo'layaptimi? Gentra avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar. Bu 100% Elegant Plus. Yevrodaqa sidenya magnet, lavabo. Har oylik to'lovi 1 million 700 4 million 750 ming so'mdan to'g'ri keladi. 4 million 750 ming so'mdan. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon Aziz do'stlar. Avtosalonda nima gaplar degan obunachilarimiz uchun mana avtosalonga yetib keldik. Sizlarga to'liqroq ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Qana yangiliklar, qana aksiyalar ketyapti. To'liq ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Video yoqsa albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar do'stlar. Videomizni boshladik. Nexia 3 dan boshladik. Ushbu avtomashinamiz avtosalonda turibdi. Nalichiga ham bor, ha bu? Nalichiga bor. Xo'p, 2020-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz 2 Aziyami? 4-poyezd. Ha, avtomat 4-poyezd, Euro. Shuna bo'ladimi? Yo, Aziyasi. Ha, Aziyasi bu. Xo'p, bo'ladi. Mana orqadan ko'rinishlari ushbu avtomashinamizni. Xo'p, bunga aksiyalar bo'layaptimi, aka? Tengi Bank hamkor banklarda avtokreditlar mavjud. Bank orqali ma'lumot olishda bo'ladi. Bank orqali ma'lumot olishda bo'ladi. Misol uchun ish haqqi qana bo'ladi unga? Uni bank hisobiga beradi. 100% beradi. Mashinani 15 minutda forma qilib olib ketishadi. 15 minutda minib olib ketish imkoniyati bor ekan. 30% li aksiya shu bo'layaptimi? Bank orqali 30%ini to'laydi. Qolgani bank orqali bitkiziladi. Xo'p bo'ladi. Nexia 3 avtomashinamiz navbatdagisi. Gentra avtomashinamiz, ko'ringlarchi do'stlar. Bu 3% Elegant Plus. Yevrodaqa sidenya bagrev, lavabo bagrev, rul, rulli kojinnik ushbu avtomashinamizni. Tak, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, qattiq-qattiq gapiraverasiz yo'l bo'yidamiz aka. Ichkariga kirib, yana ham to'liq ma'lumotini bilishga harakat qilamiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari, orqalari sveti ikki xili bor ekan, shunaqami? Klientlarimizga to'lov qilsa shartnomani 3-1 bandiga asosan 2 oy so'rov beradi. Zavod ishlab chiqarish qobiliyatidan kelib chiqib 20 kun 25 kunda yetib kelyapti salonga. Shartnoma bo'yicha so'rov 2 oy beriladi qonuniy. Hozir Damas zakaz beradigan bo'lsak, Damaslarga necha kunda yetib kelyapti? 10 kunda yetib keladi. Birkasi 2021 bo'lib keladi. Dunyo standartiga misol 3 oy qolgan hisobiga 2021 bo'lib keladi. Yangi yilga. Avtomobil zavodi shunaqa 2021 da qo'yadi. Xo'p bo'ladi. Bunisi Cobalt avtomashinamiz. Aziya 2 mi bu? Bu Aziya 2-chi qaytamiz. Shartnoma qilsa, ровно 2 oyda yetib keladi. Gentramiz qancha to'lov qilinyapti? Gentramiz 138 million 126 ming so'm. Qancha? 138 million 38 million 126 ming so'm. Cobalt avtomashinamizga qana bo'lyapti? 95 million 768 ming. 95 million 768 ming. Aziyasiga ekan do'stlar ushbu avtomashinamiz. Ikki, misol uchun Yevropa aviatsiyasiga qana to'lov bo'lyapti? Hozircha Yevropa aviatsiyasi mavjud emas. Ochilib qolsa kanallarimizni e'lon beramiz. Xudo xolasa. Ichkariga kiramiz do'stlar, yana ham batafsil ma'lumotni bilishga harakat qilamiz. Volkswagen avtomashinalari ham keltirilibdi. Ko'ringlarchi, mana birinchidan ko'rsatishga harakat qilamiz ushbu avtomashinalarimizni. Tak, Volkswagen. Hop. Bu ham 2020 bo'lib verkasi keladimi aka? 21 ND yetib keladi. Buni narxi qancha? 161 million. 100 ming so'm. 100 ming so'm. Bunga ham aksiyalar ketyaptimi? Hozir bu 60 cm kuzov. Bu faqat naqd pulga sotiladi. Nafasiga, kaltasiga, i mashina furgoni bor. Bunga aksiya qancha? 40, 50, 70% to'lab, 1 yil ichida salonda o'zida oylik haqsiz olib ketsa bo'ladi. 40, 50, 70. 70% to'lab, misol uchun grafika bo'yicha qanchadan to'lov chiqadi o'shanda? Grafik. Grafiklari mana ekan do'stlar. Tak. Qaysi brendi to'lovlarimiz endi?
190 millionligi, mana 70% to'lansa, 70% 133 million bo'ladi. 12 oyga beriladi. Foizsiz bo'ladi. Har oylik to'lovi 4 million 750 ming so'mdan to'g'ri. 4 million 750 ming so'mdan. Xo'p, 40%likni ko'rsak bo'ladimi? 40%ligi? Qaysi yilda? 40%ligi 76 million bo'ladi. Boshqa to'lov muddatiga beriladi. To'yga 0%lik. Har oyda 19 milliondan to'g'ri keladi. 19 milliondan to'g'ri keladi. Yillik haqsiz. Xo'p, bunisi qanaqa turkumi bu? Xuddi shuni. Aha, qora svet. Diskka qo'yilgani qora svet. Qora svet. Xo'p, bo'ladi. 800 ming so'm pulida farq qiladi. 800 ming so'm pulida farq qiladi. E, motori bir xil. Motorlari bir xil. Hozir bularga 3 xil toifada motor beryaptimi? Shunaqami? Bir xil toifada. Ha, bir xil toifada. Xo'p, rangida farq qilmaydi senasida? Yo'q. Xo'p, bunisi stannoy svet ekan-a? Stannoy svet. Va yana aksiyamiz bo'lyapti. Trailblazer mashinasiga. Trailblazerga pul to'lansa 27 million so'm skidkasi bor. 27 million so'm skidka qilib berilayotgan 100% to'lansa do'stlar, Tracker avtomashinamizga. Tak. Rangi 3 xil variantdagisi bor ekan-a bu hozir. Bu qanaqa varianti bu? Oq svet. Ha, svetida variant xolos. Nimalari, pozitsiyalari bir xil. Mana. Do'stlar, ko'rishlari mumkin bu mokri asfalt-a. Shunaqami? Yangi mokri asfalt svetdagimiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana bu ko'rinishlari. Xo'p, matapilalarimiz qana bo'ladi? Matapila deyiladimi? Namangandan chiqyapti. Mana ko'rasiz. Ha do'stlar, ko'plab obunachilarimiz so'raganda, shuni ham narxini ko'rsating deyishganiza, mana avtosalonda tayyori bor ekan, ko'rishlari mumkin. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari. Mana. Xo'p, buni afarmeniya qilib olib ketishimiz imkoniyati bor. Aha. 26 million 800 ming so'm to'lanar ekan, shot spravkaga imkoniyati bor. Shunaqami? Xo'p. Bundan tashqari yana aksiyalar bormi aka? Hozircha mavjud emas, yangi yilgi. Xudo xolasa bo'lib qolishi, xudo xolasa. E, keyin yana bir narsa kutyapmiz, bir eshitdim. Yangi mashina chiqishi ehtimoli bor. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana do'stlar, xo'p, Damas'ga qanaqa to'lovlari bo'layapti aka? Chi 83 ming so'm to'lov qilinsa 10 kundan 15 kun ichida yetib keladi. Damas van. Vanimiz 1 oyda yetib keladi. 1 oyda yetib keladi. Uni senasi qana bo'lyapti aka? 75 million 928 ming so'm. Labolarimiz qana bo'lyapti? Labolarimiz 79 million 198 ming so'm. Shartnoma bo'yicha muddati 31.07.2021 yil beradi. İyi ki gün sparklarımızda kana aksiyalar böyle yaptı iyi to'lovlar hozircha aksiya yo'q, faqat to'lov qilinsa 3-chi payisa avtomatda 94 million 249 ming so'm to'lov qilinsa 3 kundan 10 kungacha yetib keladi. 2-chi payisamiz 75 million 187 ming so'm to'lov qilinsa 1 oy davomida yetib keladi. Nimachi? Nexus 3 larimiz, Nexus 3 mexanika korobkamiz 87 million 320 ming so'm, avtomat korobkamiz tashqarida turibdi, tayyor holatda 106 million 429 ming so'm. Gentralarimiz qanaqalari? Gentralarimiz 1-chi payisasi bo'ladi. 1-chi payisasi zavod tomonidan qo'yilgan gazli bo'ladi, 3-chi payisasi elegant plus bo'ladi. 115 million 607 ming 1-chi payisamiz, 124 million 445 ming so'm 1-chi payisasi zavodskiy gazli. 138 million 126 ming 3-chi payisamiz. Xo'p, Cobalt'larimiz 2 toifada ekan-a? Mexanika, avtomat korobka. 95 million 768 ming mexanika korobkamiz, 115 million 390 ming so'm avtomat korobkamiz. Malibu'larimiz qana bo'lyapti? Hozirda Malibu'da faqat 2 litr turbo bilan Premier bor. 311 million 124 ming 2 litr turbomiz, Premierimiz 324 million 450 ming. Hop, undan keyingiz qaysi? Equinox avtomobili 349 million so'm to'lov qilinsa 3 kundan 10 kungacha yetib keladi. Xo'p. Yana aksiyalar bormi? Qaysi mashinalarga to'lov qilsak biz YouTube chiqamiz va arzonroq tushadi. Hozirda faqat Trailblazerga ochiq. 398 million tan narxi, unga 100% to'lov qilinsa 27 million so'm yilda oxirigacha skidka qilib beriladi. Xo'p. Va do'stlar, to'lovroq ma'lumotini avtosalonga kirib, yana bir tashrif buyurib
ma'lumotini bilishlari mumkin. Xudo xolasa qo'limizdan kelgancha ma'lumot berishga harakat qildik. Video yoqsa do'stlaringizga podelik sahifasini juda ham xursand bo'lamiz.